Ba'zida o'ylab qolaman, o'zbeklar yevropaliklardan o'tib ketmoqda. Mana bu Toshkent shahri, Olmazor tumani, Oxunbobayevda joylashgan 3 yarim sotilik hovli. Judayam antiqa tarzda qilingan, bunaqa uyni birinchi marta ko'rishim. Planirovkalari o'zgacha, haqiqiy yevrostandart. Demak, darvozaxona, ushbu joyda 2 ta avtomashina bemalol sig'adigan joyimiz bor. Yashil maydon, kirish asosiy eshigimizni tashqaridagi hojatxona. Videoni oxirigacha ko'ring, yoqsa like bosing, kommentariyada fikringizni qoldiring. Uyimizda 3 yarim sotik, 2 qavat, 6 ta xona va bir nechta sanitariyalari bor. Albatta, videoni oxirigacha ko'rib, fikringizni qoldirasiz. Narxi 295 ming dollarga haqiqiy san'at asarini ko'rsataman. Qoyil qolish kerak, bunaqangi proyektdagi uylarni Toshkentimizda da juda ham urf bo'lmoqda va stilni akkuratni qurilgan. Xo'p, bismillah rohmanir rohim. Bir qo'shganmiz. O'ng qo'ldan ko'rsatib boraman. Har bir detalga e'tibor bering. Kirish juda ham chiroyli. Kafel qilingan joylar 100% to'pli pol. Bu ovqatlanadigan xonamiz ekan. Batareya qo'yib qo'yilgan. Не обычный конус, да, давай тут, вот сюда. Очхона. Очхона мы за. Вообще зор. Мебель да там, вчера я хранил. Остров. Микроволновая печь, электропечь. Газ плита, мойка, холодильник, хамасы. Хоффман, компания с Фомана, да. Штенген, да, надо хотеть, да. Будет видео Юраги, это вот мы за. Санат Асара. Кондор котел, бойлер, растительный бак, насоснар, рабсонар, махората. Бринч хаватте, ошхона, окотный джой, бита спальни, бита зал. И бита общий, вот это хона джой, лечка. Бойся зал. Зал геометрии в Орбери, атаченте. Классика. Неоклассика дейді, да, бұл стилді. Деген ойды планировка необычный. Жүден бошқачы. Маңге өзгече тасынат қалдырды. Юқор қатылан көрсейсен, ең. Өзіз шаржыз қалын болады. Көршіңіз әмі өкім. Бірінші етәрсіздегі қаваттағы спальнымызды. Бұрды ванны қонамызы, спальнымызы ванны қонасы бол. Зына кәміз бар берілі достар. Үмін зор қылынген, үчәрін сөтің қолы, необычный көрінішті. Gap yo'q. Yuqorida ham kattagina joyimiz bor. Ushbu joydan biz xonalarga kirib ketamiz. Birinchi bolalar xonasi. Gap yo'q. Narxi aytib o'tganimiz 295 ming dollar. Bu yerda hojatxona. Общий. Алохода. Отложить еще мужчины спальни. Итого складик. Реально оладикара телефон кусил. Бу. Уже алохода спальни сын. Бекордан бүкіл вақтымызды, өзіз вақтыңыз болмай. Чүнкі сізді вақт беймалы болшы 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 чекіләнген, чекіләнген. Бұқаны балылар үшін қам, отанлар үшін қам жүден құлай. Ичкәрді отып, бұқаны да дарсық сей болады. Бұқаны да спайлымызды
Qo'shni zavodku. Bir alohida o'zini samizi bor. Dush kabinamiz. Do'stlar, ma'lumotlar qayta o'taman. Toshkent shahri Olmazor tumani Oqim Babayev joylashgan 3 sotli hovlimiz. 6 ta xonadan iborat. Qavat narxi 295 ming dollar. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. Ushbu raqamlarga murojaat qilib, xonadon egasi yordamga. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.